Kelib tushgan shikoyatlarga ko'ra, noma'lum shaxslar buzg'unchilik maqsadida janubiy devorimiz yonida to'planishibdi. Jinoyatchilarni shaxsiga oydinlik kiritish uchun shilim-shir operatsiyasini boshlaymiz. Bu g'ish uslubini qo'llaymiz. Raqiblarni nafas yetishmovchiligidan dimlab o'ldiramiz. Zilon juda epchil bola chiqib qoldi. Uzoqni yugurgani somonxonagacha, Zilonniki Frednikigacha. Ukolimni ko'rsatgandim, Jusin bor mahorati bilan qochib ketdi. Lekin doktor Fredrikni ukolini olmabsan, gap qilmabsan. Ozgina og'riydi, chidasang yashaysan, chidamasang chidamaysan. Endi hujum qilish navbati bizniki. Jivoy taxta va barbikanlar qasr devorlarini himoya qilishmoqda. Diqqat, podshoh farmoni, go'zal va latofatli Melisani latofati yo'q qilinsin. Qolganlarni esa qiynab o'ldirib yuboringlar. Cho'lloq general Zilonga uyga borib kelishga ruxsat berilsin. Taxtani esa arralab, randalab, orqasidan, oldidan, lak bilan rakam qiynab o'ldirilsin ishqilib. Yo, mayli, u ham uyga borib kelaversin. Jusinga ukolimiz yoqqan shekilli. 4800 ni ham ko'tardi bu. Tomirlari kengayib ketibdi-da. Bu safar Zilon uyga ketmaydi. Uni qiynab, nafas yetishmovchiligidan dimlab o'ldiramiz. To'g'risi, bu narsalardan zerikdim. Raqib qalasiga musiqa aytib, tantanavor ravishda o'zim kirib boraman. Hamma to'plansin, hayqiraman tog'lar bag'ridan. Mana